بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، الله سبحانه وتعالى مدد سورة بس كاف سورة سنة مانالارنا أرغانشتك دوامي تامز بس درسمزد باشدن باشلب تكرار وتكرار اتكيلتكن نرسامز شوكي bu muborak surada Alloh subhanahu va taolo bizga shunday bir ma'nolarni o'rgatadiki, bu ma'nolar bilan inson, ya'ni mu'min kishi bu bilan o'zgaradi. Albatta o'zgarishligi kerak. Agar o'zgarmaydigan bo'lsa, bu suradan maqsad qilingan narsalar foyda bermaydi. Avvalambor, o'zi umuman Qur'ondan maqsad odamlarga hidoyat bo'lishligi. Hudal linnasi va bayyinatin minal huda val furqon. Alloh subhanahu va taolo bu Qur'onni hidoyat qilib nozil qildi. Bu Qur'on hidoyat bo'lishligi uchun inson nimalar qilish kerak, qanday buni Qur'onni o'rganish kerak, qanday ko'z bilan qarash kerak bunga, mana shu narsalarni biz o'rganishligimiz juda biz uchun ahamiyatli. Avvalambor, bu qissalarni Alloh subhanahu va taolo bizga qissa qilib berishlikda, masalan, mana o'tgan darslarimizda biz Ashabul Kahf qissalarini aytdik, Sohibul Jannatayn qissasini aytdik, Musa alayhissalom bilan Xizr alayhissalomni o'rtasidagi voqea qissalarini aytdik va undagi foydalarini aytdik. Endiki yangi o'rganadiganimiz bizniki Zulqarnayn rahimahullohning qissalari. Mana bu qissalar bizga bir katta bir hayotda voqeiy, amaliy bo'lgan bir darslarni o'rgatadi. Bu bir aflotundan qolgan bir afsonalar yoki odamlardagi bir vaqtini olishlik uchun, vaqti choq qilishlik uchun aytiladigan bir qissalar emas bular. Bular voqeiy, amaliy, odam bizda hayotimizda uchraydigan, Alloh subhanahu va taolo uni mana shu bashariyatga nur bo'lishlik uchun tushirgan. Mana bu qissa, endi hozir biz o'rganadigan qissamiz Zulqarnayn rahimahullohning qissalari. Adolatlik, ilmlik Alloh subhanahu va taolo unga bir o'zini huzuridan mulkni bergan bir podshohni misoli. Shunchalik dunyoni berganligi bilan, Alloh taolo katta bir imkoniyat berganligi bilan birgalikda u kishiga Alloh taolo tavfiq ham bergan, o'sha dunyosini qanday ishlatishlikni va unda Alloh taologa ibodat qilishlikni bilgan. Bu dunyosi Alloh taologa ibodat qilishlikdan u kishini mashg'ul qilib qo'ymagan. Alloh taolo aytayaptiki, inna makkanna lahu fil ard. Biz yerda unga imkon berdik, ya'ni inna degani biz berdik. Alloh taolo aytayaptiki, bunga bergan mol mulkni, bunchalik katta imkoniyatni bergan bizmiz. Shuning uchun ham biz mana shu narsaga e'tibor berishligimiz kerak. Ya'ni Zulqarnaynga shuncha katta narsa berilgan ekan, Sulaymon alayhissalomga shuncha katta Allohning fazli berilgan ekan, katta bir imkoniyatlik ekan deganda orqasida uni beruvchisini ko'rishimiz kerak. Mana shuni ko'rsatish uchun Alloh taolo u Zulqarnayn juda ham kuchli odam edi, uni moli dunyosi ko'p edi demayapti. Aytayaptiki, biz unga ko'p narsa bergan edik. Biz uni yerda imkoniyatini ko'p bergandik. Hamma narsani sababini berdik. Va ataynahu min kulli shay'in sababa. Ataynahu degani biz unga berganmiz. Bunda ham xuddi shunday inna makkanna deganiga o'xshash, biz berdik, biz unga mana shu narsalarda inom ayladik, har bir narsani sababini berdik. Demak, min kulli shay'in sababa deganda hamma narsani sababi deyilganligidan tushuniladiki, juda katta imkoniyat berilgan. Masalan, dam olishlik sabablari bor, ovqat yeyish sabablari bor, saltanat sabablari bor, hukumatni boshqarishlik va boshqa masalan nimalar kerak bo'lsa, hammasini sabablarini Alloh taolo bergan. Qurol aslaha deysizmi, quvvat deysizmi, boshqa narsalar deysizmi, ilm deysizmi, hamma narsani sababini Alloh taolo u kishiga bergan va u odam fa'at ba'a sababa, shu sabablarga ergashdi va sabablarni
haddan to'g'ri foydalana oldi. Bizga mana shu narsa juda ham ahamiyatlik. Qissani shu joyida biz to'xtatib, mana shu joyiga ozroq bir e'tibor qaratamizki, bu qissadan biz bitta ma'noni ko'proq bir chuqur anglaymiz. Inshaalloh suraga qissaga kirishganimizda shu ma'no ko'proq bizga ko'p kerak bo'ladi. Bu ham bo'lsa insonni himmatini oshirishlik. Zulqarnayinda asosiy bir ko'zga ko'rinarlik xislatlardan biri himmatni ya'ni oliy himmatlik. Insonda himmati oliy bo'lishligi nihoyat darajada muhim narsa. Insondagi tavfiq ikkita narsa bilan bo'ladi. Birinchisi, inson to'g'ri bilim egallashligi, ya'ni o'zimiz biz kimmiz, qayerga boramiz, oxiri qayer, manzil qayerda, biz qayerda turibmiz. Xuddiki, masalan, bir hayot bir xuddi bir xaritaga o'xshasa, birinchi o'rinda inson o'zining xaritani qayerda turganligini bilish kerak. Men qayerda turibman? Xo'p, men turgan joyda bilsak, undan keyin mana bu masalan tepa tarafi shimol bo'ladi, past tarafi janub bo'ladi, o'ng tomonimiz sharq, chap tomonimiz g'arb bo'ladi deb xaritani masshtabini bilib, uni keyin mana yerda tog' bor ekan, mana yerda daraxt, mana yerda daryo bor ekan. Mana bu basira, bu ong bu. Bilish mana bu narsa birinchi o'rinda. Keyin o'sha bilgandan keyin biz yurishimiz kerak. Endi demak, biz mana shimol tarafga qarab yurishimiz kerak ekan deb bilganimizdan keyin endi yurishga bo'lgan himmat kerak bo'ladi. G'ayrat kerak bo'ladi. Mana shu borada odamlar 4 toifa bo'lar ekan. 4 toifa. Bir toifa odam borki, Alloh subhanahu va taolo ularga himmat ham bermagan, ilm ham bermagan. Ya'ni tamoman xaloq odamlar. Na ular bilmaydi, musulmonman deb o'zini musulmonchiligini bilmaydi, o'zini kimligini bilmaydi. Faqat otim musulmonman degan narsani biladi, undan tashqari yana himmat ham yo'q. Mana bu narsa tamoman qaloqlik sabablarini, ya'ni hammasi shuning ichiga jamlanadi. Mana bu odam har qanday ya'ni o'rmondagi har qanday ya'ni vahshiy hayvonlarga yem bo'ladigan hayvonga o'xshaydi. Uchragan hayvon kelib turib uni yeb ketishligi mumkin. Ikkinchi toifa odamlar borki, bu toifa odamlarga Alloh taolo basira tushuncha bergan, lekin g'ayrat bermagan. Himmati yo'q. Aytganimizdek, hozir xaritani biladi, biz hamma narsani tushunadi. Biz mana shu yerda turibmiz hozir deydi, mana qarab yurishimiz kerak, lekin nima yurmayapsan bu vasiz? Yoqmay turibdi-da shu deydi. Ya'ni biladi, lekin qilmaydi. Mana bu himmatni yo'qligi. Mana bunday odamlardan bir ish chiqmaydi. Hozirgi zamonda musulmonlarda aksari shunday. Yoki ba'zilari desak ham, masalan, aksari o'zi bilmaydi ham. Ba'zilari biladi, lekin qilmaydi. Masalan, nima qilish kerakligini biladi, masalan, namoz o'qish kerakligini biladi. O'qish kerak namozni ham deydi. Lekin o'qmaydi. Va hokazo, ya'ni sigareta tashlash kerakligini biladi, lekin tashlamaydi. Himmati yo'q, yetishmaydi o'shanga. Oddiy o'zini jasadiga zahar berayotgan narsani pul berib sotib olib, kuniga chekaveradi, chekaveradi, chekaveradi. Ustiga ham yozib qo'yibdi, o'ldiradi seni deb. Farzandlari qancha zaharlanadi, ahli ayoli zaharlanadi, farishtalar qancha zaharlanadi. Sigaret chekkan odamdan farishtalar zaharlanib yuradi. Doim farishtalar, ya'ni zararlanadi. Bundan azorlanadi. Zaharlanadi biz farishtalar nima qila azorlanadi, yomon hidlardan azorlanadi. Ya'ni farzandlari zaharlanadi. Qancha odamlar masjidga borsa, masjid ahliga zarar beradi. Mana shuni biladi inson. Sigaret chekuvchi odamlar 100% biladi buni. Lekin himmat yetishmaydi o'sha narsani to'xtatishga. Bu bitta misol, masalan, sigaretdagi misol. Hatto shu darajagacha himmati o'lib ketgan odamlar oxiri borib nashadan o'zini o'zi ukol qilib o'ldirish darajasigacha boradi. Hamma narsasini sotadi, xotinini ham sotadi. Bolalarni voz kechadi, ota-onasidan voz kechadi, butun hamma narsani shu bitta ukol uchun, bitta narsa nasha uchun almashadi. Shunchalik darajada tubanlikka kirib ketadi. Summa rodadinahu asfala safilin. Shunchalik darajagacha boradi. Ya'ni ba'zi odamlar bor, bu ikkinchi toifa bu. Uchinchi toifa odamlar bor. Bularda himmat juda oliy, lekin nima qilish kerakligini bilmaydi. Xuddi aytganimizdek, masalan, qo'lida xaritasi yo'q. Turistlarga o'xshaydi. Na bir kompasda tushunadi ular yurishda, na bir yo'lda tushunadi, na mag'rib mashriqni biladi, kun botar kun chiqar. Tavakkaliga bir tomonga qarab sob ketadi o'rmondan aralab. Bu ketishda qayerga boradi bular? Yo bir vahshiy hayvonga yem bo'ladi, yo bo'lmasa shu ketishda o'zini ham o'zgani ham charchatib qayga ketyapti bu odam? Mana shu ketishda nimalargadir uchraydi. Mana bunday odamlar agarda bir Allohni qadari bilan agar ummatni oldiga o'tib qolsa, ahli ilm bo'lib turib odamlarni oldiga chiqib qolsa,
bir peshvo bo'lib qolayotgan bo'lsa, bu holatda ummatni ya'ni xayrlarga boshqarib ketishligi mumkin. Mana bu uchinchi toifa odamlar, ya'ni ularda ilm yo'q, lekin ularda himmat bor, quvvat bor. Ya'ni ibodatga bo'lgan qiziqishlik bor. Ibodat qiladi, qancha namozlar o'qiydi, 1000 rakatlab namoz o'qiydi. Ya'ni juda ham ko'p narsalar qiladi, nima qarasangiz. Oddiy bir tozalikka qarasak, tozalikka shunchalik e'tibor berib yuborib, ishi tozalik bo'lib qoladi. Bir kir tog'ora yuvadigan tog'orasi alohida, kiyim yuvadigan alohida, kiyimda ham joynamoz yuvadigan tog'ora alohida, o'zini ichki kiyimlarini yuvadigan alohida, tashqi kiyimlarini yuvadigan alohida tog'orasi, xotiniga alohida, dasturxonlar yuvish uchun alohida, yosh bolalar uchun alohida va hokazo. Bir uyda bir 10 ta, 8 ta tog'orasi bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bitta tog'oralari bo'lgan. O'sha tog'orada g'usl qilganlar, o'sha tog'orada xamir qilingan, o'sha tog'orada ya'ni suv ichish kerak bo'lsa, o'sha tog'orada suv turgan. Mana bu narsani ilmini biz avval tozalik to'g'ri kerak, lekin tozalikda ilmini bilishlik. Ibodat kerak, ibodatda ilmini bilishlik. Mana shu ikkita narsa jamlanishligi nihoyat darajada muhim tavfiq shu bilan bo'ladi. Va to'rtinchisi bu ilm ham basira ham ilm ham quvvat jamlangan. Alloh subhanahu va taolo bu toifani eng ulug'ini maqtagan paytda payg'ambarlarda Alloh taolo aytadiki: "Va zkur ibadana Ibrohima va Ishaqo va Yaquba ulil aydi val absor inna akhlasnahum bi xolisatin zikroddar." Bizni bandalarimiz Ibrohimni, Ishoqni, Yaqubni eslang. Ular qanaqa odamlardi? Ular sifati ulil aydi val absor. Ulil aydi degani ular himmatli odamlardi. Hech charchamaydigan, Alloh taoloni ibodatida bel bog'lagan, yengishmargan odamlar edi. Umuman charchab bo'ldi, bugun dam olish kuni, bugun dam olaman demasdi ular. Dam olish degan narsa yo'q bu u kishilarda. Ulil aydi mana shunday quvvatli odamlar bo'lgan va absor va yana ilmli odamlar bo'lgan. Nima qilayotganligini bilgan, o'zini qayerga ketayotganligini bilgan, kimga xizmat qilayotganligini bilgan. Inson boshini sajdaga qo'ygan paytda kimga nima deyotganligini bilish kerak. Boshini sajdaga qo'ygan paytda xayolida zino holatlarini o'ylab o'tirsa, qayoqdagi narsalar o'zi bosh sajdada turibdi, xayoli boshqa yerda bo'lsa, bular ulil absor deyilmaydi. Ulil absor degani inson onglik ibodat qiladi, nima qilayotganligini bilib qiladi. Allohu akbar degan paytda, Alloh ulug' degan paytda hamma narsadan ulug'ligini xayoliga keltira oladi odam. Namoz boshlagan paytda xayoliga boshqa narsani keltirmaydi. Alloh taoloning oldida turibman men deb namoz o'qiydi. Mana bu odamlar ulil absor deyiladi. Payg'ambarlar eng bu narsani biz uchun misoli. Bu holatda odamlarning himmati hozir aytdiki, ilmli bo'lish kerak va himmat bo'lish kerak. Mana shunday odamlarni Alloh taolo o'zi ko'paytirsin, hammamizni ham ilmli, ham himmatli, charchamaydigan musulmonlardan qilsin. Bunda odamlar daraja eng ulug' daraja payg'ambarlarda holati. Birorta payg'ambar bu narsada mana jihatdan noqis bo'lgan demaydi hech kim. Allohga ibodat qilish jihatdan ham, ahli ayolini haqqini ado qilishlik jihatdan, qo'shnisini haqqini ado qilishlik jihatdan, mahalla deysizmi, xalqiga yaxshilik qilishlik jihatdan, odamlarga rahm qilishlik jihatidan, hamma jihatdan ular da'vat ishlarida charchamagan. Mana Nuh alayhissalom 950 yil da'vat qildilar. Ertayu kech jahri va sirri holatda to'xtamay da'vat qilgan, birorta odam qolmagan, biror uslub qolmagan, hammasi bilan gaplashib chiqqan. O'shanda ham Robbim men charchadim, toza jonga tegdi bular demaganlar. 950 yil da'vat qilib, endi men haligi bizda mana pensiyaga chiqish degan narsa bor. Masjid imomi bozor kuni dam olish bo'lsa, masalan ba'zi yurtlarda bozor kuni dam olsa, masjid imom o'sha kuni namoz o'qimaydi. Hatto bizga dam olish shunchalik himmat mana shu darajagacha borib qolganda. Ba'zi bir diyorlarda Ramazonning oxirida hayit kunida hisobot topshirar ekan odamlar yig'ilib masjidda. Mana hayit keldi, alhamdulillah ro'zani o'tkazdik. Faloncha a'zolarimizdan 5 kun ro'za tutdi bu kishi. O'rnidan turib bir olqishlanib qo'yiladi. 5 kun ro'za tutdi, mashalloh. Bittasi bu kishi 7 kun tutdi deb ba'zi birlar ko'rsatib, mana ular 30 kun ro'za tutdi. Imom aytayapti, bular 30 kun tutdi. Hattoki men ham tutolmadim 30 kun ro'zani. Lekin mana bular ro'za tutdi 30 kun. Hamma odamlar hayron qarab, ular turib olqishlanib 30 kun ro'za tutganligiga. Ya'ni shu darajagacha borib qoldikki, ro'zani 30 kun Alloh taolo tutinglar degan ro'zani tutolmasdan bir 5 kuni qolib ketdi, meniki ham 2 kuni qolib ketdi, tutolmay qoldim oxirida.
sigaret chekib yubordim degan gaplarni gapirishlik bu himmatni yo'qligidan bu. Alloh subhanahu va taologa ibodat qilishlikda insonda bir himmat bo'lish kerak. Himmat bo'lib ham oliy himmat bo'lish kerak. O'zi aslida himmat degani nima degani? Himmat degani inson maqsadi degani. Inson borki bir maqsad sari harakat qiladi. Har qanday odam bekordan bekorga emas. Masalan bir odam bir joyga qarab qo'liga setka ko'tarib ketayotgan bo'lsa, u bilinki aniq nimagadir ketyapti, bir g'ami bor uni. O'zi arab tilida hamma kalimasi bir narsani qasd qilish degani. Himmat shu insonning maqsadi degani, orzusi, maqsadi. Har bir odam harakatni nima uchundir qiladi. Masalan, nima uchun ishlaydi odam? Yaxshiroq yeb ichay deydi, qonim to'ysin, ustim kiyim olay, birovlardan bir sadaqa so'rab yurmayin deb ishlaydi, bolachaqa boqadi, uy quradi masalan. Uy qurishdan maqsad nima? Bir yaxshiroq yashash uchun, usti yopiq bir narsa bo'lish uchun. Undan keyin yana bir uyni chiroylar qilay deydi, odamlar ichida bir ko'zga ko'ringan odam bo'layin deydi. Va hokazo, va hokazo maqsadni orqasidan maqsad, maqsad orqasidan maqsad ketaveradi. Oxiri Alloh taologa borib taqaladi. Allohni o'zi zoti uchun maqsad qilinadi, boshqa narsa emas. Ya'ni inson masalan kiyimni nima uchun maqsad, nima maqsadda kiyim kiyadi? Kiyim kiyish ham maqsad o'zi. Masalan, pul topasiz kiyim sotib olish uchun. Kiyim sotib olishdan maqsad nima? Kiyim sotib olishdan maqsad sovqatmaslik uchun, issiqdan saqlash uchun, odamlarga chiroyli ko'rinishlik uchun. Odamlarga chiroyli ko'rinishlikdan maqsad nima? Odamlar meni hurmat qilsin. Odamlar hurmat qilishdan maqsad nima? Ya'ni u hokazo ketaveradi, tugamaydi. Bu narsa borib Alloh taologa borib taqiladi. Ya'ni Alloh o'zi uchun maqsad qilinadi. Biz Allohga ibodat qilamiz Alloh taoloning zoti uchun, Alloh subhanahu va taolo ibodatga loyiq zot bo'lganligi uchun. Subhanahu va taolo. Mana bu narsada himmatni oliyligida odamlar daraja. Kimdir himmati masalan bir yaxshilik qiladi, maqsadi xolis Alloh bo'lmaydida, maqsadi bir odamlardan bir olqish ham olish bo'ladi. Kimdir maqsadi umuman Alloh bo'lmaydi, faqatgina odamlarga yaxshilik qilish bo'ladi. Masalan, saxiylik qiladi, Ramazonda iftorlar qilib beradi, ko'p yaxshiliklar qiladi, lekin maqsadi Alloh emas uni. Maqsadi odamlarning olqishini olish. Endi bir odam bor, maqsadi Alloh va odamlarning ham olqishini olish. Buni maqsadi sal yuqoriroq. Bir odam bor, maqsadi faqat Alloh. Xuddi shu odamlar payg'ambarlar. Shularni Alloh subhanahu va taolo aytayaptiki, bizni bandalarimiz Ibrohim va Ishoq va Yaqubni eslang. Ular ulil aydi val absor, ular haqiqiy ilmlik, haqiqiy ular himmatli odamlar edi. Inna akhlasnahum bi kholisatin zikraddar. Biz ularni oxiratni eslash degan xolis bir narsa bilan xolis qildik. Ya'ni ularni boshqa odamlardan xususiyati ajralib turadigan xolis tomoni shuki, faqat oxirat uchun ish qiladi. Ular birorta odamlardan men seni da'vat qilyapman, o'qitdim, shuncha ta'lim berdim, mana bu ishimni qilgin demaydi. Faqat va faqat Allohning yuzidan istashdan boshqa narsa emas ulardiki. Mana bu narsa eng oliy himmat, eng ya'ni maqsad qilishlikka arziydigan va bizga yuklatilgan narsa shu. Biz mana shu Zulqarnayn qissasini o'rganar ekanmiz, shu himmatni ko'z oldimizga keltirishligimiz kerak. Qanday qilib bu kishi, bu solih, bu adolatli podshoh shuncha katta mulkda, shuncha katta imkoniyat berilgan paytda qanday qilib turib shu narsadan foydalana oldi? Ya'ni bu narsa Alloh subhanahu va taoloning sunnati shu ekanki, odamlarni ba'zilarini shu imkoniyatlardan foydalana oladigan, ba'zilarini bo'lsa bundan umuman foydalanmaydigan, oyog'ini tagidan suv oqib yetsa o'shandan bir inishib ichmaydigan qilib yaratib qo'ygan. Bu Alloh taoloning aybi emas bu. Albatta insonlar mana shunaqangi toifa, xuddiki hayvonlarda ham xuddi shunday toifalar bo'lar ekan. Ya'ni hayvonlar ham bunday qarasangiz, ba'zilari himmatlik, ba'zilarida umma himmat degan narsa yo'q. Masalan, o'rgamchak onasidan tug'ilgandan keyin birdan tug'ilgan paytida o'sha o'rgamchak to'rini to'qishga kirishib ketgan. Ya'ni yoshligida mehnat qiladi deganda bu. Ba'zi bir mana hayvonlar bor, umma uy qilmaydi, hech narsa qilmaydi. Masalan, ilon umma uy qilmaydi o'ziga. Doim tayyariga borib uyga chiqadi, borib sichqonni uyini bir kavogini tortib oladi. Boyoqlar ham xuddi shunday. Boyoqli qushini bilasizlar, o'sha uyqumaydi u ham. Ali shaxsiyali ola hakkalar qilgan uylarni borib tortib olib, o'shanga tuxum qo'yib hayot kechiradi. Bunda ham xudbinlik bor, ham zulm xulqi bor. Insonlar ham ba'zilari shunday. Xuddi shu hayvonlarda bor bo'lgan xislatlar odamlarda ham bor. Shuning uchun ham ba'zi adiblar, ba'zi kishilar
odamlarga haqda tushuntirish paytida hayvonlar tili bilan gapirib, hayvonlarni hayoti haqida gapiradi, bu aynan o'zi odamlarni hayoti degani. Kimdir bor tirikchilik uchun urib yoradi, bir odamlarga manfaatli bo'lsin deydi, bir harakat qiladi, mehnat qiladi, kimdir bor tayyorga ega chiqadi. Xuddiki mana shu ilon mana shunday qilar ekan, ya'ni tayyor narsani borib tortib oladi. Masalan, qarg'aga qarasak, qarg'a faqatgina o'laksaga borib qo'nadi. Burgut bo'layotgan bo'lsa, burgut hech qachon o'laksaga qo'nmaydi, faqatgina o'zi ovlagan narsasini yeydi. Birovda ovlagan narsasini olmaydi. Xuddi shunday sher ham xuddi shunday. Sherlar o'zlari ovlab, o'zlari yeydi, hattoki yegan narsasini ertasi kuni kelib yemaydi. Ya'ni ovlagan narsa yangi-yangi ovlab yeydi. Bu ham bir hayvonlar o'rtasida bo'ladigan bir xulq bu. Mana shu narsa himmati nimaligi. Ba'zi bir hayvonlarga qarang, masalan, mushuklarni kuzatsak, mushukcha degan qush bor, kaptarga o'xshagan bilasizlar. O'sha bir durustli uyqulishni ham bilmaydi-da. Gavda bor, hamma narsa joyida. Bir ikkita uchta cho'pni bunday qo'yib qo'yadi, ustiga tuxum qo'yib qarab o'tiraveradi. U tuxumi ham tushib ketadi, bola ochgandan keyin bir qarasangiz, bolasi tushib yotgan bola pastga qarab o'tiradi, olib ber deganday qilib. Bir durust quruq uyqulishni ham bilmaydi. Lekin ba'zi bir qushlar bor, loydan xashakni aralashtirib, shunaqangi bir ko'sachada uylar qilib, tuxum qo'yib, uni ichida hayot kechiradi. Ya'ni xuddi odamlar ham shunday. Ba'zilari bor, hech bir himmat yo'q bir narsa qilishga. Ba'zilari bor, juda himmatlik. Himmati o'zi juda ham ulug'ligidan badani va imkoniyati ko'tara olmagan narsalarni ular maqsad qiladi odamlar. Lekin bu himmatni biz to'g'rilashimiz kerak. Mana bu narsa, ya'ni himmat insondagi g'ayrat, haq Alloh subhanahu va taolo bergan imkoniyatdan foydalana olishlik. Bu narsani agar biz yaxshi tushunib, agar yaxshi bir yo'lga qo'ysak, juda katta-katta bir imkoniyatlar, katta bir foydalar chiqadi buning orqasida. Ya'ni buni inshaalloh darslarimizning davomida shu haqida ko'proq gapiramiz, toki bizga bir foydali ilm bo'lishligi uchun. Ibn Javziy rahimahulloh aytgan ekanlar, Ibn al-Javziy o'g'liga qilgan vasiyatlarini nimasida orasida aytgan ekanlar. Agarda nubuvat, payg'ambarlik kasb qilib agar yetishadigan narsa bo'lganda edi, oliy himmatli odamlar nabiy bo'lmaguncha to'xtamasdi. Valilik bilan rozi bo'lmasdi. Toki nabiy bo'laman, keyin rozi bo'laman deydi. Lekin nubuvat bu kasb bilan yetishadigan narsa emas, bu Alloh subhanahu va taoloning xolis fazli bu. Alloh taolo o'zi xohlagan kishiga nubuvatni beradi. O'zi xohlagan, lekin buni albatta solih kishilarga qalbidagi pokligi bor bo'lgan eng yaxshi odamlarga beradi. Nabiy bo'lgan odamni bilingki, 100%ga 100 hamma tomondan komil odam degani. U odam solih odam. Birovni haqqini biror kun, biror tin birovni haqqini yemaydi. Biror marta Alloh taoloning to'atidan noqislik qilib qoldi degan narsani yoki murmutahamchilik, muruatsizlik bunaqangi narsani nabiylardan umuman ko'rmaysiz. Ana o'shanday pok odamlarni Alloh subhanahu va taolo o'zi tanlab olib, ularga vahiy bergan. Ularga din, ularga kitob nozil qilgan. Mana bu narsa, ya'ni u kishining gaplaridan shuni tushunamizki, qarang, agar nubuvat kasb qilib yurib yetishadigan narsa bo'lganda, oliy himmat bo'lgan odamlar nubuvatga yetmaguncha to'xtamasdi. Agarda farishta bo'lishlik, agar odamlarni kasbi bilan bo'lish mumkin bo'lganda edi, farishta bo'lish himmatlik odamlar farishta bo'lmaguncha to'xtamasdi. Mana bu narsa bir narsani bildiradiki, oliy himmat bo'lgan odamlar hech qachon past narsaga rozi bo'lmaydi. Ular doim yuqoriga intiladi. Past bo'lgan narsa bilan ular o'ralashib qolib ketmaydi. Mana bu narsada biz endi o'zimiz qaysi o'rindamiz, har birimiz shu narsani hozir biz tushuntirgan narsalarda bunday qo'yib qarasak, kim o'zi qayerdaligini biladi, himmati nima? Kimdir himmati faqat chiroyli kiyimlar kiyib, bir yaxshiroq uylarda yashab yurish. Kimdir o'shani ham himmat qilmaydi. O'shani ham himmat qilmaydi. Ba'zi bir odamlar bor, uylarni yaxshi qurishga harakat qiladi. Ba'zi bir odamlar bor, odamlarga yaxshilik qilishlikda harakat qiladi. Lekin Allohdan nazar nima qilmaydi, maqsad qilmaydi. Mana bu narsa oshib boraveradi. Maqsad to'g'rilash kerak. Bu narsa hattoki jahiliyat davrida ham himmatlar bo'lgan. Jahiliyat davrida, masalan, o'sha paytlarda, masalan, Aleksandr Makedonskiyni biz kecha darsimizda ham aytdik-ku, Zulqarnayn emas u. U Yunonlik bir butparast podsho bo'lgan.
lekin o'ta himmatli odam bo'lgan. O'shani tarixiga qaralinsa, mana Iskandariya, Misrdagi Iskandariyani qurgan, Iroqdagi Iskandariyani qurgan, katta-katta qasrlar, katta-katta binolar, juda ko'p narsalar qurgan, shaharlar qurgan. Ya'ni uni qurgan narsasini ko'rsa, ularda qanchalik darajada bir himmat borligini ko'rasiz. Lekin odamlardan shunday bir toifalari bo'ladiki, hech narsa bilan ishi yo'q. U Alloh taoloni bilmaydi ham va shu dunyoni ham ishi yo'q, hech narsa bilan ishi yo'q bo'lgan odamlar bor. Himmat o'lib bo'lgan. Yoki ba'zi odamlarda bor, biladi, Alloh taoloni biladi, ibodat qilish kerakligini biladi, lekin qilmaydi. Hozir aytganimizdek, masalan, sigaret uchun ro'zani sigaretga almashadi. Ya'ni ro'za tutadi-tutadi, keyin oxir tutmadim, chekib qo'ydim deydi. Kap-katta odam masalan, chekib qo'ydim deydi. Ya'ni bu qani himmat qayerda qoldi endi bu yerda? Mana shu narsani biz agar to'g'rilasak, inshaalloh fikrlar to'g'ri bo'lsa, ilm to'g'ri bo'lsa, ana o'shandan bir tarbiyalik ummat chiqadi inshaalloh. Bu narsani, ya'ni bizga eng katta misoli Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bo'ladilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oliy himmat kishilarning imomi bo'ladilar. Hamma sohada hech qachon charchamaganlar. Hech qachon masalan masjidda imom o'tishlikdan doim masalan birinchi safda takbir-i tahrimaga yetishishlik uchun bu katta himmat kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mehrobda turardilar o'zlari doim. 5 vaqt namozda. Bomdodga uxlab qolish degan gap yo'q. Mana bu himmatni yo'qligidan odam bomdodga uxlab qoladi. Yoki boshqa ibodatlar qolib ketaveradi. Yoki kechasi nafil namoz o'qisa bomdod qolib ketadi. Kunduzi roza tutsa, roza tutdim deb o'sha kuni uxlaydi. Qaysa roza tutdim bugun deydi. Dars ham qoladi, boshqa narsa ham qoladi. Bitta birovga bir yaxshilik qilsa boshqa ish qolib ketadi. Yoki ko'chada birovga yaxshilik qilib kelsa, uyga kelsa xotini bir narsa desa, qaysi biringa bo'ladi deb baqiradi keyin. Bu narsa o'sha har bir odamni o'zini haqqini ado qilishlik, xotinning haqqini ado qilishlik, mehmonning haqqini ado qilishlik, qo'shnining haqqini ado qilishlik, ota-onaning haqqini, qarindoshlarning haqqini ado qilishlik. Bu narsalar uchun katta bir himmat kerak odamga, bir insonga bir g'ayrat kerak. Bu g'ayrat qanday paydo bo'ladi bu narsa? Bu narsa albatta ilm bilan paydo bo'ladi. Inson o'zi kimligini bilsa, Alloh taoloning kimligini bilsa, har qanday inson borki, baribir inson yaxshilikka qarab harakat qiladi. Hammaning maqsadi yaxshi yashash. Ha bu pulni yaxshi ko'radi bu deydi birovlar. Ha pulni kim yomon ko'radi? Hamma pulni yaxshi ko'radi. Lekin himmati puldan ko'ra oliy bo'lgan odamlar pulni yaxshi ko'rsa ham o'sha pulni sarflayveradi. U yomon ko'rganligi uchun emas u. Yoki uni bilmaganligi, ma'nisiga yetmagan yosh balaga o'xshab haligi qo'lidagi tillosini bitta halvoga almashib qo'yotgan unaqa emas odamlar, aqlli odamlar. Ular biladi bu pul kerakli narsa ekanligini. O'zlariga ham kerak agar ishlataman desa. Lekin uni himmati bu puldan ko'ra oliyroq narsa. U jannatni istaydi. U jannatga kirsa endi qo'yavering endi. Mana bu insonning rohati, himmati jannat bo'lishi kerak. Insonning himmati Alloh subhanahu va taoloning rozichiligi bo'lishi kerak. Agar Alloh subhanahu va taolo odamdan rozi bo'layotgan bo'lsa, bu odamga bo'ldi endi hech qanaqangi bir boshqa bir narsa muammoni o'zi yo'q degani. Mana shu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam himmatlariga qaraymasan, kechalari bilan namoz o'qiganliklari, hatto oyoqlari ishib ketardi. Oysha onamiz rahmlari kelib turib, "Ey Rasululloh, nimaga bunchalik o'zingizni o'z qiynaysiz? Sizda Alloh taolo gunohlaringizni hammasini kechirib qo'ygan bo'lsa, oldingi, keyingi gunohlaringiz bo'lsa ham kechirib qo'ygan bo'lsa" desa, "Men Allohni shukr qiluvchi bandasi bo'lmaymanmi?" deganlar. Shunchalik himmati bir oliy bo'lganlarki, mana shu Makkada turgan holatlarida ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 13 yil da'vat qilgan bo'lsalar, biror kun to'xtamaganlar. Masalan, ba'zi odamlar bor, birovdan bir so'kish ishsa, bir hafta o'ziga kelmay yuradi. Bir so'kish ishsa, yo bir ikki shopot tayoq yisa bo'ldi, shu bilan deydi, qoldi u. Kasal ham bo'lib qoladi bu odam. Yoki bir xafa bo'lib, bir yil bilan masalan bir domlalar bor, bir yil dars bermay ketadi. Hatsibda shogirdi bir so'kkan ekan deydi. "Seni ham darsingni ham" deydi, shu bilan tashlaydi hamma narsani. Ya'ni bu odam nima uchun dars beryapti? Nima uchun da'vat qiladi odam? Nima uchun odamlarga yaxshilik o'rgatadi? Ya'ni bu narsani birdan tashlab ketaverish, masalan, ba'zi bir jamoatlarda ko'rasiz, bir yaxshilik uchun jamlangan odamlarni, masalan, masjid ahlida bo'ladi, ba'zan masjid jamoatida bir 20lik a'zosi bor, 7lik a'zosi bor. Nima uchun yig'ilgan ularga? Masjidni obod qilishlik uchun, boshqa narsa emas. Yerdan oylik olish uchun emas, yo odamlar maqtab meni 20 a'zosidan deb ko'rinib turishligim uchun degan emas.
himmati oliy odam u yerga nima uchun boradi? Alloh taoloning rozichiligi uchun. Xo'p, Allohning rozichiligi uchun o'sha yerga kelgan ekan. Endi bir odam bilan bir gapi chiqishmay qolsa, shartta tashab hamma narsani xafa bo'lib ketib qolish kerak emasdi. Oliy himmat odamlar bunday qilmaydi. Inson hech qachon Alloh uchun qilib turgan narsasini tashlamaydi, hech qachon o'zini rohati uchun Allohning to'atidan voz kechmaydi. Va himmati oliy bo'lgan odamlar o'zini hali kayfiyatiga qarab, nasr-nasiga qarab ibodat qilmaydi. Bir kayfiyati yaxshi bo'lib qolsa, yaxshi, kayfiyati yomon bo'lgan paytda ibodatlarda ham chala yarim qilib, kerak bo'lsa ba'zilarini tashlab ham o'radigan holatga kelib qoladi ba'zilar. Ya'ni bunaqangi narsalar o'sha nimadan kelib chiqadiki, himmatni yo'qligidan kelib chiqadi. Abu Sa'id al-Wasiti rahimahulloh kishi Imom Ahmadni oldilariga kirib, Imom Ahmad qamoqda bo'lgan paytlarida Imom Ahmad qamoqda azoblanganlar, Qur'onni mahluq deysan deb turib, u kishini xalifa qamagan, hali urushni boshlamagan paytlari bo'lgan. Keyin u kishini urushga o'tgan, har kuni necha jaldalab kaltaygan, orqalari ya'ni momataloq bo'lib ketgan, kaltak zo'r, qamchi chuvurib, orqalari shu titilib ketgan badanlari. Lekin Qur'onni mahluq demaganlar u kishi. Shunda Abu Sa'id al-Wasiti kirib turib aytgan ekanda, "Ey imom, siz deb yosh bolalaringiz bo'lsa, oilangiz katta bo'lsa, ya'ni sizga Alloh taolo ruxsat bergan kufr kalimasi bo'lsa ham siz aqidangizda shuni gapiring" deb, ya'ni halolni harom deyishga, haromni halol deyishlikka olim kishida shu narsada ruxsat bormi shunday paytda? Ya'ni bu ham bir fiqhiy bir to'xtalinadigan masala o'zi. Olim kishi zo'rdan kaltaydi, zo'ridan haromni halol deyishi mumkin emas. Halolni harom deyish, masalan, kaltaylanib chiqib keyin o'rtoqlar bugundan boshlab aroq halol, mana oyatda mana bunday degan deb kaltak zo'rdan aytish mumkin emas odam. Bunday paytda inson azimatni tutish kerak bo'ladi. Imom Ahmad mana shu azimatni tutganlar. Ya'ni u kishi Qur'on, mana shu narsani Qur'onni mahluq desa, odamlar uni kitoblarga yozib, ko'p odam shuni aqida tutib ketib qolishligini, bu kishining gapi bilan ko'p odamning aqidasi buzilib ketib qolishligini yaxshi anglaganlar. O'sha uchun ham bu narsada o'limga rozi bo'lganlar, kalta yegan, boshqa bo'lgan, lekin gaplarda turib olgan. Shunda bu kishi kelib turib, u kishiga osonlashtirishlik uchun sizga uzr bor-ku, mana shuncha bolacha qiz bo'lsa, shuning uchun ham nima bo'lsa ham bir ozroq aytib shu holatdan qutulib ketsangiz bo'lmaydimi degan gaplarni gapirganda aytgan ekanlarda, sizga o'xshagan odamlar odamlarning ichida ko'p. Odamlarni ichida ko'p odamlarni adashtirgan narsa shu o'zi, himmati yo'qligi. Ya'ni u kishiga juda ham bu narsani bo'ldi, seni aqling qayergacha borliganligi ma'lum bo'ldi, shu joyingda to'xtagin deb qattiq raddiya bergan ekanlar. Ya'ni bu narsa o'zi aslida himmatni borligi, himmatli bo'lishlik bu johiliyat paytidan bo'lgan narsalar. Masalan, Imr al-Qays degan bir johiliy shoir bo'lgan. Hayotini yarmini aroq va ayollarda o'tkazgan. Aroqxo'r bo'lgan, ya'ni ishi ayollar bo'lgan, aroqchi bo'lgan. Otasi podshoh bo'lgan ekan. Boy bo'lgan, ya'ni mana shu otasining puli bilan yuravergan shunaqa qilib. Keyin hayotini yarmi o'tgandan keyin o'zi keyin mulki ketib qolgan, otasining mulkini tortib qo'yilganligini keyin bilgandan keyin o'shani qaytarish uchun harakat qilgan. Shuni yo'lida qolgan umrini hammasini shu uchun sarflagan. Oddiy bir mulkni qaytarib olishlik uchun shunga harakat qilgan. Ba'zi odamlar masalan bir narsaga erishishlik uchun yillab sabr qilganligini ko'rasiz. Ya'ni shunchalik himmati bo'ladiki, masalan, yillab sabr qiladi. Qancha so'kish ishlarga chidaydi, kalta yeyishlarga chidaydi. Ya'ni nima bo'lsa ham chidab turib, bir qancha yillardan keyin o'sha qilgan maqsadiga erishishligi mumkin. Agar maqsadi o'sha himmati, o'sha mansab bo'layotgan bo'lsa, o'sha mansabga erishgandan keyin bu odam bo'ldi, o'zi erishib bo'ldim deydi. Undan keyin xato qilishlar boshlanadi. O'zi o'shangacha bo'ladi-ku, lekin o'sha agar uni orqasidan maqsadi kattaroq narsani maqsad qilsa, undan keyin Alloh taoloning o'zi tavfiqi keladi. Inson mana shu paytda o'zi imtihon qilinadi. Haqiqiy muvaffaq bo'lgan kishi Alloh subhanahu va taolo bergan ne'matni to'g'rilikka ishlatadi va uni biladi qanday ishlatishlikni va ishlata oladi o'sha narsani. Chunki eng ya'ni qimmat narsa bu, agar biz uchun harakat qilsak arziydigan narsa jannat bo'ladi. Bunga hammamiz qiziqamiz, hammamiz umid qilamiz, Alloh taolo bizni jannatga kirgizsin deb. Maqsadimiz jannat. Bu jannat shunday bir makonki, uni sifatlang, uni umuman xayolga kelmagan narsalar bor yerda. Uyga kirgan odam chiqmaydi, uyga kirgan odam qarimaydi, kasal bo'lmaydi, uxlash yo'q, qiynalishlik yo'q, bir-biriga azor berishlik yo'q, yetar yetmaslik degan narsa
qo'lingizdagi berilgan ne'matlarni yo'qolib qolishi degan narsa yo'q yerda. Lekin bu jannatni narxi qimmat. Bu Alloh taoloni bizga sotayotgan narsasi jannat bo'lsa, uni puliga bizdan olayotgan narsasi nimani talab qildi Alloh taolo? Inna Alloh ashtaro minal mu'minina anfusahum va amvalahum bi anna lahumul janna. Alloh taolo mu'minlardan savdo qildi, sotib oldi. Ya'ni Alloh taolo jannatni berdi. Jannatni berdi muqobiliga odamlardan mu'minlardan nimani talab qildi? Ularni joni va molini. Biz jannat uchun molimizni, jonimizni atamaganimizcha u jannat kelmas ekan. Alloh taoloni bu jannat Allohning tovari bu. Allohning tovari qimmat. Ala inna silatallohi g'oliya, ala inna silatallohil janna. Alloh taoloning tovari qimmat, Allohning tovari jannat bo'ladi. Jannatni Alloh taolo mu'minlar bilan mana shunday savdoga qo'ydi. Endi himmati oliy bo'lgan odam mana shuni qasd qiladi, jannatni qasd qiladi. Imom Ahmad rahimahullohdan bir kishi so'ragan ekan. Qachon bir rohat qilamiz endi degan. Mu'min kishi qachon rohat qiladi deganda aytgan ekanlarki, qachon qadamingni jannatga qo'ygan paytingda o'shanda rohat qilasan degan. Ya'ni inson sirot ko'priga orqasida qolsa, jannat eshiklari ochilib, shu jannatga agar Alloh nasib qilsa kirsak, agar ana shu paytda o'zingizga o'zingiz bashorat beringki, ana endi bo'ldi. Ana endi rohat qilaver degani. Endi rohat qilaver degan narsa ana shu paytda bo'ladi. Umar ibn Abdulaziz rahimahulloh xalifa bo'lganlaridan keyin umuman to'xtamaganlar. Xalifa bo'lgan kuni xotinini chaqirib aytgan ekan, "Men bugundan boshlab xalifa bo'ldim. Senga ixtiyor beraman. Xohlasang men bilan yasha, xohlasang talog'ingni beraman. Lekin men bundan keyin ahlimga vaqt ko'p ajrata olmayman." Xotinlariga mana shu taklifni qo'yganlar zulm bo'lib qolmasligi uchun. O'shandan keyin u kishi umuman to'xtamagan. 2 yil, 2 yilda ichida misli ko'rilmagan, juda ham bir odamlarning xayoliga kelmagan adolatni o'rnatgan. To'g'ri, undan oldingi holatlargacha bo'lmasa ham, lekin u paytda u kishining oldida undan oldingi xalifalar masalan Umaviylar xalifalarini qilgan ishlarini ya'ni boshqacha bu kishi holatga keltirib qo'ygan. Zakot oladigan odam qolmagan odamlar ichida. Ya'ni bu nimadan? Bu insondagi himmatni oliy bo'lishligidan. Insonda qanchalik darajada himmat bo'lsa, Alloh subhanahu va taoloning tavfiqi shunchalik kelar ekan. Zulqarnayn voqeasida biz mana shu himmatni o'rganamiz. Qanchalik Alloh subhanahu va taoloning bergan imkoniyatini bu kishi qanchalik ishlata oldi? Alloh subhanahu va taolo oliy himmat bo'lgan odamga amal qilmasa ham amal qiluvchilarni amalini berar ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Tabuk g'azovatidan qaytib kelish paytlarida sahobalarga aytdilarki, Madinada shunday odamlar borki, sizlar qaysi bir joyga yursalaring, qaysi bir vodiyga tushsalaring, ular sizlar bilan xuddi birga yurganday ajrda olyapti. Ular uzr sababdan chiqa olmagan odamlar. Ya'ni bu faqatgina ajrda olishlik, masalan, Rasululloh bilan birga chiqib chiqa olmay qolsa, o'sha chiqa olmay qolganida xuddi chiqqanday ajrini olish emas, faqatgina ajrni tafsiloti bilan butun hamma birorta bir qadam bosgan sahobalar bir vodiyga tushsa, bir joyga sayr qilsa, qiynalsa, nima bo'lsa hammasiga ajr bo'layaptimi? O'sha Madinada o'tirgan joyda ularga ajr bo'layapti. Sababi ular uzr sababidan chiqa olmay qolganligi uchun. Demak, mana bu narsa, ya'ni bizga eng muhim narsa birinchi o'rinda niyatimizni to'g'irlab, bir maqsadimizni oliy bir maqsad qilib olishimiz kerak. Maqsadimiz nima? Maqsadimiz jannatga kirish. Maqsadimiz Alloh taoloni rozi qilish. Biz undan past bo'lgan narsalarga o'zimizni o'zimiz umrimizni sarflab uchun o'zi ya'ni bog'lanib qolib ketmaylik, aldanib qolmaylik. Mana shu bilan odam ko'p odam aldanadi. Bo'lmasa o'zi asli o'zi maqsadda bunday qarasak, odamlarni hammasini maqsadi o'zi bir yaxshi yashash, bir yaxshilikka erishish, hammani maqsadi shu. Ha, bu pulni yaxshi ko'radi deymiz, hamma pulni yaxshi ko'radi masalan. Dunyoni yaxshi ko'radi, bu dunyoni hamma yaxshi ko'radi. Dunyo kerak bunga deydi, dunyo hammaga kerak. Lekin bu dunyoni nimaga ishlatishlikni bilishlik. To'g'ri, dunyo kerak, lekin dunyodan dunyo nima uchun kerak? Dunyo Alloh subhanahu va taoloning roziyatchiligiga eltish uchun, Allohning roziyatchiligiga olib borishlik uchun kerak. Agarda bu Allohning roziyatchiligidan to'sib qolayotgan bo'lsa, bu narsa umuman kerak emas narsa bo'lib qoladi.
Abu Bakr roziyallohu anhu xalifa bo'lganlaridan keyin aytgan ekanlarki, xalifa bo'lganimdan keyin men tush ko'radigan darajada uxlamadim degan ekanlar. Va biror marta mudramadim degan ekanlar. Ya'ni bir xil uxlamagan odamlar o'tirsa majlisda ham uxlab o'tiradi. Ya'ni bu kishida unaqa narsa bo'lmagan. Chunki bu kishining himmati oliy himmat bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam vafot etganlaridan keyin ummatni umuman ishi tashvishi shu kishining bo'yniga tushganligini ular u kishi his qilganlar. Ya'ni shu darajada u kishi katta bir matonat ko'rsatganlarki, bo'lmasa badani jihatdan u kishi boshqa sahobalarday juda pahlavon odam bo'lmagan. Umar roziyallohu anhu day, yoki Xolid ibn Valid day, Zubayr ibn Avvom day katta jussalik, baquvvat odam bo'lmagan u kishi. Lekin u kishidagi sabot, u kishidagi himmatni oliyligi boshqa sahobalarda ko'rmagan hech kim. Mana shu bilan ummatni birinchi shaxsi, ya'ni Rasulullohdan keyin sallallohu alayhi vasallam, Rasulullohdan keyin ya'ni birinchi shaxsi shu kishi bo'lgan. Bir kuni Ka'bani oldida Abdulloh ibn Umar, Abdulloh ibn Zubayr, Mus'ab ibn Zubayr va Abdumalik ibn Marvon to'rtalasi o'tirib turib, kelar bir duo qilaylik, shu qolganlarimiz omin deb turaylik deb duo qilishgan ekan. O'shanda ya'ni ular ya'ni o'tirib duo qilganlar. Hozir men Ka'bani oldidami, Arafotdamidi, hozir eslamay qoldim. Qisqasi mana shu to'rtalasi Abdulloh ibn Umar, Abdulloh ibn Zubayr, Mus'ab ibn Zubayr va Abdumalik ibn Marvon. Duo qilaylik, qolganlarimiz omin deb turaylik, Allohga orzu qilamiz degan. Shunda Mus'ab ibn Zubayrga qani sen o'zing boshlagin deganlar. Buni bu gapni o'zi aslida Mus'ab aytganda. Men duo qilamanki, Alloh taologa duo qilaman, men Iroqning valisi bo'layin. Iroqning valisi bo'layin va Husaynning qizi Sukaynaga va Talhat ibn Ubaydullohning qizi Oyishaga uylanay. Bular omin deb turgan, o'sha aytganidek bo'lgan. Iroqning valisi bo'ldi va shu ikkala aytgan ayoliga uylangan. Va Abdumalik ibn Marvonga sen endi duo qil deganda, Abdumalik ibn Marvon aytganki, men duo qilay xalifa bo'laman degan. Ummatga xalifa bo'layin. Haqiqatda Abdumalik ibn Marvon xalifa bo'ldi ummatga. Abdulloh ibn Zubayrga duo qil deganda, u kishi aytganki, menga Alloh taolo hadis ilmini va fiqhini o'rgatsin degan. U kishi aytganidek bo'lgan. Abdulloh ibn Umarga duo qiling siz deganda, u kishi orzu qiling deganda, men Alloh taolodan jannatni umid qilaman degan. Ya'ni mana bu himmatni oliyligi. Ular aytgan narsalar katta narsalar. Masalan, Mus'ab ibn Zubayr orzu qilgan narsasiga erishdi. Abdumalik ibn Marvon orzu qilgan narsasiga erishdi. Abdulloh ibn Zubayr orzu qilgan narsasiga erishdi. U kishining fiqhi, hadisni tushunchasi, u kishining dindagi fiqhiga hamma ya'ni tan bergan. Lekin Abdulloh ibn Umarni orzu qilgan narsasi, u kishi jannatni orzu qildilar. Bu dunyoda Alloh subhanahu va taolo u kishini hech nimadan kam qilib qo'ymagan. Himmati oliy bo'lgan odamlar agar jannatni orzu qilsa, bu dunyoda dunyosiz bo'lib qolaveradi deb hech kimning xayoliga kelmasin. Alloh subhanahu va taolo oliy himmat odamlarni o'zi beradi ularga. Yana men takror aytamanki, bu oliy himmatli bo'lishlik faqatgina bu ummatda emas, kofirlarda ham bor bu narsa. O'sha kofirlarni himmati oliylari qilgan ishlari uchun ular hozirgi kunda samarasini yeyapti. O'shalarning juhdi uchun o'shalar hozirgi kunda ham, hatto shu bugungi kunda ham ularda bor himmat musulmonlarda yo'q. Oddiy yaponlarda bor bo'lgan fidoilik, yaponlarda bor bo'lgan himmat musulmonlarda topilmaydi. Ularning vatanparvarligi, o'zini yapon millati uchun qilib turib yurishligi zarbul masal odamlarda. Mana shu Yaponiya bilan mana Germaniyani olsak, Germaniya ham xuddi shunday xalqi, o'zini xalqi uchun, ya'ni odamlardagi himmatga qarasangiz, hamma sohada oldinda ular. Ya'ni qiladigan odam o'zini qilayotgan ishini 100% bajaradi. O'sha narsani juda ham himmati oliyligi bilan bajaradi. O'sha uchun Germaniyadan chiqqan soat deysizmi, Germaniyadan chiqqan tufli deysizmi, Germaniyani mashinasi deysizmi, texnika elektronikalar, jihozlar deysizmi, nimasini oling, hamma narsasi birinchi o'rinda. Musulmonlarda nima bor? Musulmonlar to'p tepadi bular. Bunday qarasak, musulmonlarning holatiga qarasak, bir qaydagi narsalar uchun bir-biri bilan talash qilib yurgan, boshqa qilib yurgan. Hamma narsani Xitoydan olib kelib, o'shani yeymiz bizlar. Hatto tuxumlargacha, olma karamlargacha Xitoy yasab beryapti. Musulmonlar bir iste'molchi bo'lib qoldi. Bu dunyoviy jihatdagi himmat ham shunchalik bo'lib ketdi. Lekin aslida musulmonlardagi himmat bu dunyo emas, bu dunyodan ko'ra kattaroq bir himmat. Bu narsalar bizni tariximiz bu narsani o'rgatadiki, qanday bo'lishligimiz kerakligini.
buni boshida biz uchun Alloh subhanahu va taolo buni Ibrohim alayhissalom va Ishoq va Yaqublarni misol qilib keltirdi. Payg'ambarlarni hammasi mana shunday zarbul masal bo'ladi himmatni oliyligida va nimani himmat qilishligida. Biz yaponlarga o'xshab maqsadimiz yapon xalqi yoki maqsadimiz boyishlik, maqsadimiz uy qurishlik emas. To'g'ri, buni himmatni oliyligiga bir misol uchun keltiryapmiz ularni. Lekin musulmon kishining himmati undan ko'ra ulug' va ulug' bo'lishi kerak. Ya'ni bizning himmatimiz, bizning g'amimiz, qayg'umiz jannat bo'lishi kerak. Alloh subhanahu va taoloning rozichiligi bo'lishi kerak. Ana o'shanda keyin boshqa narsalar hammasi o'z o'rniga tushadi inshaalloh. Zulqarnayn qissasini agar biz mana shu ko'z qarash bilan qaramasak, bu qissadan foyda ola olmaymiz. Bu qissa bitta odam bor ekan, bir bor ekan, bir yo'q ekan, bir odam bor ekan, bu kuchli podsho bo'lgan ekan, mag'ribga borgan, keyin dunyoning mashriqiga kelgan, o'rtada haligi Yajuj-Majuj bilan bo'lgan voqea bor. Ularni oldiga bir to'siqni qilib tashlagan voqea shular bilan o'tadi. Alloh subhanahu va taolo bu Qur'ondagi qissani bu uchun nozil qilmadi. Ya'ni biz uchun katta bir ko'zoynak taqib qarashimiz kerak bo'lgan ko'zoynak shuki, Zulqarnayndagi himmatni oliyligini biz ko'rishimiz kerak. Himmatni oliyligiga bir kishi, u kishi bir zarbul masal, bir voqiiy bir misol bu kishi. Qanday qilib turib Alloh subhanahu va taolo bergan imkoniyatdan foydalana oldi? Mana shu narsa eng muhim narsa. Bizda hozir eng katta kamchiligimiz Alloh bergan imkoniyatdan foydalana olmasligimiz. Xuddiki, masalan, men misol uchun kiyikni masalan it quvsa yetib olar ekan. Kiyikni it quvsa yetib oladi. Nima uchun yetib oladi? O'zi asli kiyik itdan tez chopadi. Alloh bergan imkoniyati katta. Lekin boyagi kiyik itning orqasidan kelayotganligini qo'rqqanligidan orqasiga qaraverar ekan-da. Orqaga qaraverganidan keyin tezligi susayadimi? O'zi bilan o'zi og'rib qolganidan keyin it kim ushlar ekan uni. Bo'lmasa bir yugursa it umuman yarim yilda qolib ketadi uni kiyikni. Xuddi shunday Alloh subhanahu va taoloni bergan imkoniyatlardan foydalana olmagan qancha-qancha kiyiklar, qancha-qancha itlarga yem bo'ldi. Mana bu narsa juda muhim. Mana shu surada biz shu qissada mana shu narsaga e'tibor qaratishimiz kerak. Ya'ni Alloh bergan imkoniyatni to'g'ri foydalanishlik imkoniyatdan ya'ni qanday foydalanishni bilishlik. Xo'p, yana bir muhim narsa, odamlarda bir tushuncha borki, zohidlik degan, dunyoni tark qilishlik, zohidlik degan narsa bor. O'shani himmatni pastligini zohidlik deb o'ylaydi odamlar. Bu juda katta noto'g'ri tushuncha bu. Ya'ni zohidlik degani dunyoga tegmaslik degani, zohidlik degani dunyoga berilib qolmaslik degani, zohidlik degani kamag'alchilik degani emas. Zohidlik degani dunyo topolmaslik. Ba'zi odamlar bor, maqtanadi, juda ham zohid odam bu. U Alloh biladi uni zohidligini, lekin o'sha odamga bunday qarasangiz, o'zi biror ishni eplayotgan odam bo'lmaydi-da u. Hech narsani eplamaydi, bir tijorat qiladi, boshqa qiladi, birdek aldanadi. U aldanib yurgan odam zohid deyilmaydi. Ba'zi odamlar bor, bozorga kirsa doim aldanaveradi. U ham aldab ketaveradi, bunisi ham aldab ketaveradi. Juda ham zohid odam birdek aldanib yuradi deyiladi. Zohid odam doim aldanib yurish kerak ekanmi? Ya'ni mu'min kishi zirak va ya'ni qalbi ochiq, ongi ochiq odam bo'lish kerak. Umar roziyallohu anhu aytganlardek, men birovni aldamayman va aldanmayman deganlar. Ya'ni aldashdan taqvoliroqman, ya'ni taqvo qilaman, aldamayman, aldanishdan aqlliroqman deganlar. Ya'ni bir kazzob kelib turib meni aldanmaydi degan. Va aynan mana shu sura bizga mana shu aldanmaslik nimasini ilmini o'rgatadi. Inson aldanmasa keyin o'sha hattoki dajjolga ham aldanmaydi. U dajjolku katta aldamchi, eng katta ya'ni yolg'onchi. Ungacha bo'lgan bozorga chiqib oddiy bir hamma narsadan aldanib kelaversak, dunyoda hamma narsadan aldanaversak, mu'min kishi bunday bo'lmaydi. Ya'ni bu odam zohid deyilmaydi bu odamni. Zohidlik deganda kamag'alchilik degani emas bu. Zohid odam degani bu kamag'al bo'ldi, zohid odam boy bo'lishi mumkin. Masalan, Rasulullohning ashablari mana Ashra mubasharani bashara nimadan jannatdan bashorat berilgan sahobalarning aksari boylar bo'lgan. Abdurrahman ibn Auf juda katta boy bo'lgan. Usmon ibn Affon juda katta boy bo'lgan. Abu Bakr roziyallohu anhu katta boy bo'lgan. Ya'ni bu boyliklari bilan berilib qolib turib oxirat esdan chiqdi emas, qaytankiga butun sahobalarning ichida jannatdan bashorat berilgan odamlar deyildi ular. Ular zohid bo'lmasa qaydan
jannatdan bashorat beriladi. Shuning uchun ham odamlarda bir noto'g'ri tushuncha borki, zohidlik degani bu himmatsizlik deb birga tushunadi ikkosini. Inson himmatsiz bo'lishligi boshqa narsa, zohid bo'lishi boshqa narsa. Himmatsiz bo'lgan odam umuman g'ami yo'q hech narsa bilan. Dunyoni u top ketsaligi, dunyoni suv bossa o'rdakka ne g'am deganday maqol bilan yashaydi odamlar. Musulmon kishi oilasida muhtoj, masalan, oilasini davolatish kerak, ishlamaydi. Ishlamaydi, yotadi, pul yo'q u desa, juda ham zohid odamlar deydi, boshqalar maqtaydi. Xotinni tishi og'riyapti, tishi to'kilib ham ketgan xotinni borib doktorga borib ko'rsatay desa, bu zohid odam juda ham deydi. Bunaqangi zohidchilik bo'lmaydi, bu zohidlik emas bu. Bu himmatsizlik bu. Ya'ni zohidlik degani har bir huquqlarni joy-joyiga bergan, birovni haqqini yemaslik zohidlik bo'ladi. Imom Muhammad ibn Hasan al-Shaybani rahimahulloh, Abu Hanifa rahimahulloh shogirdlari u kishi. Shu kishidan zohidlik to'g'risida bir kitob yozib bering deganda yozib qo'ydim-ku deganlar. O'qimadi-ku, biz qaysi kitobda aytyapsiz deganda Kitabul Bay'ni yozdim, Bay kitobini. Bay kitobini o'qisak zohidlikni o'rganasiz, birovni haqqini yemaslikni o'rganasiz. Mana bu zohidlik bo'ladi. Mana shu odamlarda shunday bir tushuncha borki, ya'ni zohidlik degani ya'ni bu himmatni yo'qligi degani bilan bitta qilib tushuniladi. Juda ham zohid odam, dunyo bilan ishi yo'q bu odamda deyiladi, o'zi ishi yo'q emas, eplamaydi dunyoni u. Uni zohidmasligini qayerdan bilasizki, boshqa bir agar o'sha odam hech bo'lmasa nosotadi. Zohid bo'lsa nosotmasin. Zohid bo'lgan odam u haromdan zohid bo'ladi birinchi o'rinda, haloldan emas. Zuhd degani o'zi asli Alloh yomon ko'rgan narsani tashlash, ya'ni zuhd deganda Allohning roziyatchiligi uchun hamma narsadan voz kechish degani. Voz kecha olishlik degani, bu degani tiymaslik, zohid degani, zuhd degani uylanmay o'tib ketishlik degani emas bu. Kiyimni eskisini kiyish degani emas bu. Kiyimni tozasini kiying, yangisini kiying. Lekin o'shani haqqini ado qiling. Robbingizni haqqini ado qiling, ahlingizni haqqini ado qiling. Mana o'sha odam zohid odam bo'ladi. Amr ibn As radhiyallohu anhu bu kishi Misrni fath qilishga borgan paytlarida Misrni fathida shunda Umar radhiyallohu anhudan yordam so'rar ekanlar. Ya'ni Madinadan xalifadan yordam so'rar ekanki, bizga askar bering. Bu degani Misr Rumni imperatorligining ostida bo'lgan. Rum imperatorini qo'l ostida bo'lgan, bu degani imperator degani juda katta kuch degani bu. Bu Amr ibn Asni borgan askarlari ularga bir toqat qiladigan, kuch yetadigan darajada bo'lmagan. Shunda Umar roziyallohu anhu atiga 4000 askar bergan ekan. Shunda xat yozgan ekanki, men senga 4000 ta askar beryapman. 4000 ta askarda har 1000 tasini boshida bittadan boshlig'i bor, har bittasi 1000 ta odamga to'g'ri keladi degan. Har bittasi 1000 tadan odamga, bittasi Miqdod ibn Asvad, Ubadat ibn Somit, Maslamat ibn Mahlat va Xorijat ibn Huzafa. Mana shu to'rtalasi, o'sha 1000 ta odamning boshida turgan to'rttasi, har bittasi 1000 taga to'g'ri keladi. Va ularning hammasini boshida Zubayr ibn Avvom boshliq bo'lgan. Zubayr ibn Avvomni endi qo'yavering u kishini. Bir o'zi 1000 ta odam bilan, ya'ni muqorrana qilinadigan kishilar bo'lgan ekan. Bir o'zi 1000 ta odam bilan. Ular bunday bir osmonlarda uchadigan odamlar bo'lmagan. Yoki suvdamday botmay suv kelsa yugurib ustidan o'tib ketaveradigan xulqi bo'lmagan ularda. Boshqa odamlar kabi odam bo'lgan. To'g'ri, Zubayr ibn Avvom ancha kuchli bo'lgan, boshqalarga nisbatan bo'yi uzun bo'lgan. Juda baquvat, bo'yi uzun, pishiq odam bo'lgan ekanlar. Hatto askarlarda ichida turganda ham bir o'sib ketgan daraxt deb turar ekan. Baland bo'lib. O'sha bir qal'a kelib qolgan paytda o'sha qal'aga bir manjaniqqa solib turib, kuchini otgan ekan. Ranglari ham qora bo'lgan, lekin devorni ustidan qop-qora katta odam uchib kelishini tasavvur qiling. O'shanda tushib kelib nimani qal'ani ochib fath bo'lgan. Ya'ni bir odam 1000 taga to'g'ri kelayotgan odamlar bo'lgan. Ya'ni nima bilan bular bu darajagacha chiqdi? Nima bilan ularni, mana shu narsa bizni qiziqtirgan narsa shuda, ularni bu darajaga chiqqanligi himmatni oliyligi bilan bo'ldi. Ularni g'ami, qayg'usi faqat va faqat Allohni rozi qilish edi. Alloh subhanahu va taoloni rozi qilish himmati jannatga kirish bo'lgan. Xuddi Abdulloh ibn Ravoha aytganlar kabi. Ey nafsim, nima uchun sen jannatni yomon ko'rayotganligini ko'ryapman. Oldinga qarab yurishdan qo'rqasan. Allohga qasam ichamanki, yurasan, yo majburlanasan yurishga degan. O'zini nafsiga o'zi, ya'ni xutba qilganlar,
ya'ni bu deganiki nima uchun jannatni yomon ko'rasan? Ularni g'ami jannat bo'lgan, ularni g'ami Alloh bo'lgan. Mana shu narsani inson agar to'g'irlab olsa, maqsad nima ekanligini bilib olsa, ana o'shanda keyin inson charchamaydi, bu odam keyin rohat qiladi. Bularga bo'lsa bu odam keyin men bugun sham bozor dam olishim kerak degan narsa bo'lmaydi, men charchab qoldim degan narsa bo'lmaydi. Bu narsa bilan, toat bilan faqat va faqat rohat qiladi. O'sha uchun ham ummatni mana ko'targan narsa shu bo'ldi. Qisqagina bir muddat ichida katta katta imperatorlar, mana Rum imperatori, Fors imperatorlari, bu imperator degani butun atrof hamma shunga bo'ysunadi degan. Ikkita katta shu imperator bo'lgan, Rum bilan Fors bo'lgan. Butun dunyoni o'zi shular boshqargan. Mana shular musulmonlarni qo'l ostiga o'tdi yaqin muddat ichida. O'zi asli bir tarixdan qaralinsa, bu imperatorlar, davlatlar tashkil bo'lishligiga qaralinsa, ozgina vaqt ketmaydi davlat tashkil bo'lish uchun. Odamlarda ong shakllanishligi, ularda iqtisod rivojlanishligi, masalan, hozir g'arb mana bu darajagacha kelaman deguncha nechta 100 yillik bosqichlardan o'tib kelyapti. Ular ishlab chiqarishdi, ular o'sha ilmi fanni rivojlantirishlikka qancha kuch tashlagan. Odamlar, boylar shunga fidokor bo'lib pullarini bergan, ishlab chiqarishga pullar tashlagan. Zavod fabrika egalari hurmat qilingan. O'qituvchilar hurmat qilingan, muallimlar hurmat qilingan. Sabablarni to'g'ri ushlagan ular. Qarasak, o'sha tarixini o'qib qaralinsa, mana shu g'arbda rivojlanish tarixini qaralinsa, hamma tomonda ular yo'l-yo'lga qo'yganda, o'sha shuning uchun ham ularda ishlab chiqarilgan narsalar dunyo bo'yicha eng yaxshisi. Hozir mana Xitoy narsasi bosib ketdi mana narsani. Lekin aslini qaraganda sifat jihatdan qarasa, masalan, g'arbda ishlab chiqarilgan narsa, masalan, soatlariga qarasangiz ham, shularniki, mashinalariga qarasangiz ham, shularniki birinchi o'rindami? Hamma tanaladigan narsa bu. Oddiy oyoq kiyadigan oyoq kiyimlari ham, ustuvoshimiz ham, yuz kiyadigan kiyimlar ham agar shu g'arbniki bilan Xitoynikini yo boshqa yerdikini solishtirib qarasa, sifatlarda katta farqni ko'rasiz. Ya'ni ishlab chiqarishda deysizmi, ilm fanda deysizmi, kosmosga chiqishmi, boshqami, o'sha uchun sabablarni ushladi ular. Mana shu uchun ummat, mana shu tomondan ularni ummati shu tomonlardan ancha oldinga o'tdi. Ya'ni bu uchun demoqchi edikki, nechchi ya'ni 100 yillab vaqtlar ketgan. Lekin islom ummatini bunday katta imperatorlarni bo'ysundirib olishgacha bunaqangi yil ketmagan. Juda qisqa muddat ichida hamma butun dunyo musulmonlarga bo'ysungan. Qisqa muddat ichida bo'lgan narsalar bular. Buni siri nimada? Buni siri asosiy narsa insonlardagi ilm, to'g'rilashlik kerak bo'lgan narsa va himmatni oliyligi. Bilib va o'sha bilgan narsasiga amal qilishlik. Mana bu narsa eng hammamiz uchun bilishimiz kerak bo'lgan narsa. Xo'p, yana bir ma'noni bir aytaylik, vaqtimiz oz qoldi. Himmati oliy bo'lgan kishilar, ularning xulqi shunday bo'ladiki, o'sha ishi bitmasa qo'ymaydi. Bir ishinida o'tgan yaxshiliklarga pushaymon yeydi. Agar bir narsa yaxshilik o'tib ketsa, u foyda bo'ladi degan narsa, shunga ham mayli ketibdi-da deb qo'yavermaydi. Ya'ni ich kuyadi, himmati g'ami bor bo'lgan odam manfaatli bo'ldi degan narsani ketib qolsa, ich kuyadi uni. Lekin nimaga? Gap shunda. Ya'ni birinchidan yo'lidan qaytmaydi, keyin o'tgan narsaga o'tib ketgan narsani, o'sha narsani qadrini biladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Uhud jangiga chiqish paytlarida sahobalar bilan maslahat qildilarki, shaharda turib urushamizmi yoki tashqariga chiqamizmi? Kofirlar juda katta kuch bilan kelayotganligini eshitdilar. Shunda yosh katta odamlar maslahat berishdiki, Madinani ichida qolsak, shaharda ichida urush qilamiz deyishdi. Shaharda ichida eshiklarni qamab olamizda, tepalardan ayollar, yosh bolalar toshlarni otadi. Ko'chalardan kirishda bu yoqdakilar ko'chalardan chiqib urushlar bo'ladi deb shaharda ichida urush qilishlikni ya'ni maslahat berishdi. Yoshlar bo'lsa, yo'q, ey Rasululloh, chiqishimiz kerak degan. Maydonga chiqib. Shunda ovoz jihatdan yoshlarda ovozi ko'p bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mayli chiqamiz dedilarda, savutlarni kiydilar. Savutlarni kiydi, hatto ba'zi rivoyatlarda ikkita savut kiydi deb keladi. Ikkita savut kiydi. Savutini kiyib bo'lgandan keyin haligi yosh kattalar Rasulullohni sizlar majbur qildilaring degan yoshlarga ma'lumotlagan. Rasulullohni fikrlari ham kattalar bilan birga bo'lgan. Shunda Rasulullohni majbur qildilaring chiqishlikka, noto'g'ri qildinglar deganda yoshlar borib, "Ey Rasululloh, uzr, biz sizni shu xohlamasangiz ham chiqishga majbur qilib qo'yib bizga o'xshaymiz. Siz nima desangiz shu, ey Rasululloh, qolamiz, siz qolamiz, nima desangiz shuni qilamiz." deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir gaplarini aytdilarki, "Payg'ambar kishi
savutni kiygandan keyin Alloh u bilan dushmanlarini o'rtasini bir yoqqa hal qilmaguncha u savutni ichmaydi deganlar. Fa iza azamta fatawakkal ala Alloh. Agarda sen bir ishga qasd qilsang, Allohga tavakkal qilgin dedilar. O'sha oyatning ma'nosi ya'ni. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam savutni kiydilarmi? Bo'ldi, endi qaytmaydilar. Haqiqiy himmatli odam shunday bo'ladi. Bir narsani qasd qildimi, u qasdidan qadar qaytarmasa bu odam o'zi qaytmaydi. Mana shu narsa Abu Bakr roziyallohu anhu ga to'liq o'tgandi Rasulullohning xulqlari, tarbiyalari. Abu Bakr roziyallohu anhu xalifa bo'lganlaridan keyin odamlar guruh-guruh bo'lib dindan chiqib ketishni boshladi. Zakotni bermay qo'ydi odamlar. Zakotni bermagan odamlarga Abu Bakr urush qildi. Shunda Umar roziyallohu anhu kelib turib, "Ey Abu Bakr, qanday qilib zakotni man qilgan odamga qarshi urushasiz? Ular kofir emas-ku ular?" deganda Allohga qasamki, namoz bilan zakotni o'rtasini ajratgan odamga qarshi urushaman. Rasulullohning davrida berib yurgan bir ichkini bolachasini agar bugun bermasa men o'shanga qarshi urush qilaman ular bilan. Toki Rasulullohning davridagi holatga men tushirib qo'ymagunimcha degan. Hatto Umar roziyallohu anhu bilan bo'lgan munozaralarda bir gaplari borki, Abu Bakr roziyallohu anhu, "Ey Umar, sen jahiliyat paytida juda jabbor zo'ravon eding. Islomga kirganingda bunaqangi bir bo'shashib qolasanmi?" deganlar. Ya'ni Abu Bakrni jasoratini oldida Umar roziyallohu anhu ham ya'ni ancha past bo'lib qolgan. Mana bu narsa himmat, himmatni oliyligi biz kattaroq bir maqsadlarni maqsad qilishligimiz. U nima? Maqsadimiz jannat, maqsadimiz Alloh taoloning rozichiligi. Mana shu narsa bo'lsa, agar qolgan narsalar hammasi o'zini joy-joyiga keladi. Ahmad ibn Hanbal va Yahya ibn Ma'in ikkalalari bir maqsad qilishgan ekanki, niyat qilib turib borib, Yamanga borib Abdurazzoq Sanoniydan hadis eshitamiz deb qasd qilishgan ekan. Shunda ular borib haj qilib, hajdan keyin Yamanga ketishlikni maqsad qilgan. Makkaga borib haj qilish paytida o'sha yerda Abdurazzoq Sanoniyni o'zini kiyganligini ko'rib qolgan. Yahya ibn Ma'in tanir ekan, ko'rishib qolgan, keyin Ahmad ibn Hanbalni tanishtirgan, u kishi juda Ahmadni ko'rishga ishtiyoqmand ekanliklarini aytgan. Xalqul Qur'ondagi u kishining sabotlarini eshitganlar Imom Ahmadga ko'p maqtovlar aytgan. Keyin Yahya ibn Ma'in aytganki, endi Yamanga borib yuramizmi? U odam shirga o'zi kelib qolgan ekan, bir vaqt ajratib o'tirib bir shirda eshitib olaylik eshitganimizni deganda Imom Ahmad yo'q degan ekanlar. Niyatimizga xilof qilmaymiz, boramiz degan. Bo'lmasa ko'rdi shayxni o'zini shirda. Keyin haj tugagandan keyin borib Abdurazzoq Sanoniyni oldida o'tirib juda katta bir manfaatlarga erishgan. Ya'ni bu deganiki, odamda himmat bo'lsa, bu himmat haqida ko'p kitoblar bor, ko'p voqealar bor, bular faqatgina biz aytganlarimiz, ya'ni bir nimani misollar, faqat misollar xolos. O'zi aslida himmatda mana shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning himmatlari, sahobalarning himmatlari, imomlar, a'immalar, muhaddislarni hadis talabidagi himmatlarini biz agar hammasini tarixlardan qaralinsa, qancha ishlar qilganlar. Mana bu narsalar bizga katta bir dars bo'ladi. Bir kuni Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni aytayotganliklarini eshitdiki, kimki agar janozaga qatnashsa bir qirot nima savob bo'ladi. Agar kimki o'likni borib to dafn qilishgacha qatnashsa ikki qirot bo'ladi. O'zi Abdullohni maqsad nimalari, odatlari janozadan o'qib ketar ekanlar ko'pincha. Shunda Rasululloh aytganlaridan keyin agar o'lik janozaga qatnashsa bir qirot, o'likni ko'mishga, dafnga qatnashsa ikki qirot bo'ladi. Qirot nima deyilganda, qirot bu tog' misolchalik narsa. Tog' misolchalik savob bo'ladi deganda Abdulloh ibn Umar qo'lida nimani ushlab turgan ekan, bir chimdim masjiddagi toshlarni. Toshlarni shunday qo'lga tashab, ya'ni afsus yeganligidanda bu. Tashab turib aytgan ekanki, qancha qirotlarni biz o'tkazib qo'yibmiz ekan degan. Oddiy masalan, janozaga qatnashilmay qolganligiga. Mana bu narsalar, bu himmat kerak. Janoza borib qatnashish, o'lik yuvish, uni borib dafn qilishlik, kasallarni borib ziyorat qilishlik, miskinlarga, yetimlarga yordam berishlik, nima bo'lsa, hamma narsaga, bu narsaga inson faol qatnashishligi, bu himmatdan bu. Biz faqatgina masalan ilm o'qigan odamlar boshqa yaxshilik qilmasligi, bu himmatsizlik bu narsa. Buning uchun bizga yana aytamizki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam buni imomi bu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda biz uchun juda katta bir namunalar bor. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjulloha wal yawmal akhir wa zakarallaha katira. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda sizlar uchun juda katta bir namuna bor. Kim uchun? Allohga iymon keltirgan va Alloh taoloni ko'p eslagan, oxiratga iymon keltirgan odamlar uchun.
rasulullohda katta bir namuna bor. Alloh subhanahu va taolodan so'raymizki, Alloh taolo hammamizga to'g'ri ilm bersin, Alloh taolo bilmaganlarimizni o'rgatsin, o'rganganlarimizga amal qilishlikka tavfiq bersin, Alloh taolo hammamizni oliy maqsadlarda qiladigan oliy himmatli kishilardan qilsin. Himmatimiz, bizni g'amimiz, qayg'umiz Allohni rozi qilishlik va jannatga erishlik bo'lgan kishilardan qilsin. Alloh taolo hammamizni niyatlarimizga yetkizsin. Hada ma a'lam, robbuna ta'ala a'la va a'lam. Subhanakallohumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka va natubu ilayk. Sallallohu va barik ala abdika va nabiyika Muhammadin alayhi salatu vas salam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.